ovqat yo'q, lekin mehmonlar kelgan bo'lsa, buni yo'li oson. Birinchi variant. Ovqat qilib o'tirmadim, uylardan yeb kelgansizlar, to'g'rimi? To'g'ri. Shunda hijolat bo'lib ovqat so'rashmaydi. Ikkinchi variantam bor. Men o'qishga borishim kerak edi. Sizlar bemalol o'tiringlar. Yo'q, biz ham ketamiz. Mayli, yuringlar. Uchinchi variant. Oshxonada soatlab o'tirib, o'zingiz ovqat qilayotgandek tuting. Keyin ular mayli o'tiravering, ovora qildingiz deb hijolat bo'lishadi. Mayli, o'tira qoling, sizni ham ovora qilib qo'ydik-a. Mayli. To'rtinchi variant va eng to'g'risi, ularni hayron qoldiradigan joyga boring. Bu Ahmad Akbar. Bu yerda olot somsa, ko'k somsa, tuxumbarak, Buxoro shashliklari va Buxoroning To'da ko'lidan kelgan baliqlar, jo'ja va yana ko'plab taomlarni yeb ko'rishingiz mumkin. Qo'y go'shti ham, mol go'shti ham, jo'ja go'shti ham Buxorodan keladi, oshpazligi ham buxorolik. Eng qizig'i, narxlari ham juda ham hamyonbop. Sizlar ham bu jo'jani yeb ko'ringlar. Oilaviy yoki do'stlaringlar bilan bir marta yeb ko'ringlar, ishoninglar, doim keladigan bo'lib qolasizlar. Agar dastavkaga ovqat zakaz qiladigan bo'lsanglar, dastavka pulini 50% ni o'zligi to'lab berishar ekan. Masalan, 40 minglik dastavka bo'lsa, 20 ming so'm bo'ladi. Lokatsiya Yunusobod 6-kvartal, amerikanskiy посольствоdan pastga kelaverishda Ahmad Akbar. Reklama o'z yo'liga, lekin o'zimizni ham har kuni shotdamiz. Oshomchaga. Va eng muhimi, shot kelishidan oldin yo'q bo'lib qolishni unutmang. Paq